Mamlakatimiz yoshlari uchun yoz, ta'lim olish va yangi marralar sari intilish fasli desak bolag'a bo'lmaydi. Sababi yoz fasli yaqinlashgani sayin bitiruvchilar qaysi oliy o'quv yurtini tanlasam ekan degan savol bilan to'qnash keladi. O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim tizimini 2030-yilgacha rivojlantirish konsepsiyasida oliy ta'limning investitsiyaviy jozibadorligini oshirish, xorijiy ta'lim va ilm-fan texnologiyalarini jalb etish ham ko'zda tutilgan. Shu maqsadda mamlakatimizda xorijiy ta'lim muassasalari soni oshib bormoqda. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, 2016-yilda yurtimizda 7 ta xorijiy va nodavlat ta'lim muassasasi faoliyat yuritgan bo'lsa, hozirgi kunda ularning soni 33 taga yetdi. Assalomu alaykum. Bugungi kunda jahon miqyosida arxitektura va qurilish sohasi mutaxassislariga nisbatan talab nihoyatda yuqori. Yaqinda yurtimizda arxitektura, qurilish muhandisligi hamda elektrotexnika yo'nalishlari bo'yicha malakali mutaxassislarni tayyorlovchi oliy o'quv yurti faoliyat boshladi. Bugungi dasturimizda Toshkent shahridagi AJOU universiteti xususida so'z yuritamiz. Toshkent shahridagi AJOU universiteti O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 30-noyabrdagi Toshkent shahrida AJOU universitetini tashkil etish to'g'risidagi qarori asosida tashkil etilgan bo'lib, 2021-yildan o'z faoliyatini boshladi. Universitet faoliyatining asosiy yo'nalishlari arxitektura, qurilish, elektrotexnika sohalari uchun yuqori malakali kadrlarni tayyorlashdan iborat bo'lib, bugungi kunda bu yerda qurilish muhandisligi, arxitektura hamda elektrotexnika va kompyuter muhandisligi fakultetlari tashkil etilgan. AJOU universiteti dunyoda 551 o'rinda turadi, Koreyani o'zida 11 o'rinda turadi reytinglar bo'yicha. Ta'lim dasturlari to'liq Koreya Respublikasining AJOU universitetini ta'lim dasturlari tatbiq qilingan kredit tizim asosida amalga oshiriladi. O'qituvchilarning 30% Koreya Respublikasidan kelgan xodimlar hisoblanadi. Qolgan mahalliy kadrlarimiz ham xalqaro universitetlarda diplomiga ega yoki stajirovkadan o'tib kelgan professor o'qituvchilarimizni tashkil qiladi. Universitetimizda ta'lim jarayoni Koreya ta'lim tizimi bo'yicha olib boriladi. Haftada 5 kun va 7 ta fandan iborat bo'lgan fanlarni tashkil qiladi. O'quvchilarimiz mustaqil ta'limga asosiy e'tibor qaratiladi va jamoaviy ishlashga bo'lgan qarasham yuqori o'rin turadi. O'quvchilarimiz mustaqil ishlash davomida ko'p vaqtini jamoaviy ishlash bo'yicha o'tkazadi va o'zlari qilgan loyiha ishlarini har haftaning oxirida topshirib boradilar. Janubiy Koreyaning AJOU universiteti dunyoning yirik ko'zga ko'ringan universitetlardan biri hisoblanadi. Xorijiy diplom istagida yurgan chet elda o'qish istagida bo'lgan talabalar, o'quvchi yoshlar, mana shu o'zimizni yurtimizda turib, shu diplomga, xalqaro diplomga ega bo'lishi sharoiti yaratildi. Hamma texnologiyalar, dars o'tirish jarayonlari oxirgi zamon talablariga javob beradigan darajada. Darslarning faqat ingliz tilida olib borilishi biz kabi yoshlarni kelajakda til bo'yicha yetarli ko'nikma bilimlarga ega bo'lishimiz uchun juda katta sharoit yaratib beradi. Yana bir qulaylik tarafi shundaki, mutaxassislikka aloqasi yo'q bo'lgan fanlarning o'tilmasligi talabalarning o'zining mutaxassisligiga bo'lgan bilimlarini ko'proq olishlariga juda katta imkon yaratadi. Har bir muassasa o'ziga xos nomga ega. Universitet nomi hisoblangan AJOU so'zi qanday ma'noni bildiradi? AJOU universitetini AJOU deb atalishi bir qiziq holat. Ularning shiori ma'lum bir strategiya belgilanganda, ma'lum bir vaqtdan keyin Osiyoda birinchi o'rindagiga chiqish degan shiori bor. Osiyoda birinchi. AJOU so'zi ham shu Osiyo degan ma'noni bildiradi. Shiori ham o'ziga mos, ya'ni Osiyoda birinchi o'ringa chiqish degan ma'noni bildiradi va ularning strategiyasida ma'lum vaqt yillardan keyin birinchi o'rinda egallash bosh strategiyasi hisoblanadi. Har qanday universitetni ma'lum bir yutuqlarga erishida to'g'ridan-to'g'ri uni talabalarining hissasi juda katta hisoblanadi. Talabalar muvaffaqiyatlari hisobga olinadi. Eng asosiy muvaffaqiyat sifatida bizning universitetimiz ham talabalari kelajakda shu soha bo'yicha yetuk mutaxassis bo'lib yetishsa, birinchidan yurtimiz ravnaqiga juda katta hissa qo'shgan bo'ladi. Ikkinchidan yuqori reytinglarga erishishimizga hissa qo'shadi. Toshkentdagi AJOU universitetining arxitektura fakultetida jahon ta'lim standartlariga mos bo'lgan me'morchilik asoslari va dizayni, qurilish, mexanika va elektronika fanlaridan ta'lim beriladi. Ushbu ta'lim dasturining asosiy maqsadi mustaqil qaror qabul qilish qobiliyatiga ega, strategik fikrlovchi va salohiyatli, yuqori malakali me'mor hamda muhandislarni tayyorlashdan iborat. Men Toshkent shahridagi AJOU universitetining arxitektura fakulteti talabasiman.
Men bu universitetda o'qishimning, tanlashimning asosiy sabablaridan biri bu universitet jahon reytingida top o'rinlarni egallagan universitet bo'lib, universitetimizning asosiy ustunlik taraflaridan biri bu Koreya Respublikasidagi AJOU universitetining oliy darajali top diplomi berilishidir. Arxitektura fakultetini aynan tanlashimning asosiy sabablaridan biri Yevropa davlatlarida yaratilayotgan binolarning tashqi dizayni, uning ko'rinishi, ichki interyerlari va shunga o'xshash narsalarni o'rganish bo'ladi. Ta'lim dasturimiz boshqa muhandislik sohalarinikidan biroz farq qiladi. U interaktiv va ixtiyoriy tizimga asoslangan. Shu sababdan dars mobaynida talabalar bilan ko'proq muloqotda bo'lamiz. Ba'zan loyihalar ustida mustaqil ishlash imkonini beramiz. Ta'limning dastlabki yilida arxitektura obyektlari bo'yicha kuzatuvlar olib boramiz va taqdimotlar o'tkazamiz. Chizmalar bilan ishlaymiz. Talabalar o'z loyihalarining dastlabki namunalarini origami va kirigami usullaridan foydalangan holda yaratadi. Origami va kirigami qog'ozdan foydalanib biror narsa yasash san'ati hisoblanadi. Odatda talabalarga topshiriq beraman. Ularni mustaqil ishlash jarayonida kuzataman va o'z fikrimni bildiraman. Ta'limning 2-chi va 3-chi yillarida arxitekturaga oid maxsus fanlar o'qitiladi. Masalan, qurilish materiallari va konstruksiyalari. Umid qilamanki, dasturimiz arxitektura sohasida yetuk mutaxassislarni tayyorlaydi va sohani yanada rivojlantiradi. They can do everything in here. O'quv dasturining asosiy maqsadi o'zining fikr salohiyatiga ega bo'lgan, yuqori ko'nikma va bilimga ega bo'lgan muhandis va injenerlarni tayyorlaydi. Talabalar resurslarni qanday boshqarish va qanday samarali tarzda ishlatishni o'rganishadi. Darslarni bizga yuqori darajadagi texnologiyalar va eng so'nggi texnika yutuqlari asosida darslar olib borishadi. Bugungi kunda universitetimiz yuqori darajadagi kompaniyalar bilan shartnoma imzolashgan. Biz o'qiyotgan sohani bitirgan talabalar bunyodkorlik kompaniyalarida, konsaltingda, balki ko'chmas mulk kompaniyalarida ham, vizual dizayn sohalarida ham ishlash imkoniyatiga ega bo'ladilar. Ta'lim jarayoni shunchaki yo'naltirilganki, har bitta talabani tadqiqotchilikka qarab yo'naltirilgan, sababi har bitta bajarayotgan loyihasi natijasi yangicha ko'rinishdagi mahsulotga olib keladi. Ya'ni ixtirochilik, tadqiqotchilik, kreativlik har bitta yaratgan g'oyasini mahsulotida ko'rinadi. Misol uchun arxitektura yo'nalishini olishimiz mumkin. Ular shunaqa tanlov tashkil qilganmiz. Eng yaxshi nostandart yo'naltirilgan g'oyaning g'olibi o'zi yaratgan loyihani amalda yasab ko'rish uchun uni rag'batlantiriladi. Bu esa kelajakda O'zbekistonda ayniqsa rivojlanayotgan qurilish sohasi, arxitektura sohasi rivojlanayotgan sohamizdagi juda ham bir yangicha dizaynga ega bo'lgan, yangicha, ya'ni smart uylar va smart shu sohadagi smart texnologiyalarni tatbiq qilish bo'yicha kelajakda o'z mevasini beradi. Hozirgi kunda talabalarimiz tomonidan smart texnologiyalar bilan birgalikda yashil texnologiyalar degan narsani joriy qilinyapti. Ya'ni har bitta qurilayotgan yoki loyihalanayotganda uni ekologik jihatdan muvofiqligi, energiya tejamkorligi, tabiiy yorilg'idan maksimal darajada foydalanish bo'yicha loyihalar ishlari olib borilyapti. O'ziga xos mualliflik loyihalari ham talabalarimiz tomonidan yaratilyapti. Universitetda o'ziga xos loyihalar studiyasi tashkil etilgan. Talabalarning mustaqil ishlari namoyish etilgan mazkur studiya fikr va mulohazalar maydoni hisoblanadi. Universitetimiz hududida bitta joy olib, shotga pavilyon yasashimiz kerak edi. O'qishdan chiqib, dam olib yoki darslarni qiladigan joyini yasadim. Qog'ozlarga shakl berib, shakllarni bir-biriga ulab chiqish uchun ham ko'p vaqt ketadi. O'zingiz miyangizda buni tasavvur qilib olib, bu tasavvuringizni qog'ozga tushirishingiz kerak bo'ladi. Keyin u qog'ozdan siz uni hayotiy qilib yashashingiz kerak bo'ladi. Mana loyihamni nomi Suniy daraxt bo'ldi, chunki chetdan qaraganda birinchi ko'rgan odam daraxtga o'xshatishi mumkin bu narsani. Buni vazifasi o'sha quyoshli paytda, yomg'ir paytda tegida o'tirib dam oladigan joy bo'ladi. Darsdan bo'sh vaqtida kitob o'qish mumkin, o'rtoqlar bilan gaplashib o'tirish mumkin. O'rindiqlarga o'rnatdim, baland bo'lmaydi, past bo'ladi deb. Va gazon ustida, o't ustida bo'ladi. Buni oldisi qo'yganimiz maqsad quyosh har doim aylanib turgani uchun bu shu binoni soya surgan paytda joyini almashtirish mumkin bo'ladi. O'shanga faqatgina 2 ta emas, 4 ta emasda oldisi qo'yildi. 5-in paytda quyosh tepasidan soya nurini tushib turgan paytda pastda ham oldisi o'rindiq bor. Bir oy vaqt berilgandi, bir oy muddat ichida qurishimiz kerak edi. 3 hafta davomida har kuni 3-4 soat ishlab modellashtirdik. Undan oldin bizga birinchi vazifa bo'lgan rasmni chizib olish, keyin rasmga qarab qoyamizni qurish bo'ldi. Bu loyihani nafaqat universitet hududida, balki aeroportlarda yoki dam olish maskanlarida ham
Men yaratgan narsam bu pavilyon, ya'ni piknik areyasi. Bu yerda insonlar bemalol kelib, narsalarini qo'yib, piknik qilishlari mumkin bo'ladi va meeting zone deb ataladi bu joyimiz. Ya'ni bu yerda qurilgandan keyin insonlar kelib, masalan, o'quvchilar, studentlar do'stlari bilan kelib, bir qanaqadir g'oyalarni gaplashib o'tirishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda yana ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu playing area deb aytishimiz ham mumkin bo'ladi. Bu yerda studentlar bemalol gaplashib yoki darslarni qilib o'tirishlari ham mumkin bo'ladi. Ta'lim jarayonida talabalarning bilimini baholash ham muhim ahamiyatga ega. Xo'sh, bu jarayon qay tarzda amalga oshiriladi? Talabalarni baholash tizimi Koreya ta'lim tizimi bo'yicha joriy qilingan. Obyektivligi ta'minlash maqsadida oraliq nazoratlar va yakuniy nazoratlar, ya'ni midterm va final exam deyiladi. Bularni to'liq proktorlar, maxsus ishchi guruhi proktorlar tomonidan amalga oshiriladi. O'qituvchi, professor o'qituvchilar esa bu jarayonda umuman ishtirok etmaydi. Va ular tayyorlab bergan savollar, tayyorlab bergan maxsus topshiriqlar bo'yicha ular imtihon topshiradi va natijasi ham obyektivligi ta'minlanadi. Universitetimizda Blackboard system degan ta'lim tizimiga xizmat qiladigan tizimdan foydalanadi. Bunda o'qituvchi tomonidan berilgan topshiriqlar mustaqil ravishda unga jo'natilib turiladi va har haftalik bajarilgan topshiriqlari o'sha Blackboard tizim orqali talabalarga xabardor bo'lib turiladi. Barcha talabalar har bitta qilgan topshirig'ini natijasini kunlik yoki haftalik mobaynida o'ziga tanishib boradi. Tashkil etilgandan buyon hali ko'p vaqt o'tmagan bo'lsa-da, universitet yurtimizning iqtidorli, bilimga chanqoq yoshlarini qamrab olishga muvaffaq bo'ldi. Ulardan biri Javohir Jumayev elektrotexnika va kompyuter muhandisligi fakultetiga kirish imtihonida eng yuqori ball to'plagan talaba hisoblanadi. Toshkent shahridagi AJOU universiteti haqida ijtimoiy tarmoqlar orqali bilib oldim. 2020-yilning dekabr oyida hujjat topshirdim va matematika va fizika fanlaridan imtihon bo'lib o'tdi. Imtihon uchun 2 soat vaqt ajratildi va imtihonda matematikadan 30 va fizikadan 20 ta savol bo'ldi. Qiyinlik darajasi o'rtacha edi. Yoshlikdan matematika va fizika fanlarini chuqur o'zlashtirganim uchun unchalik qiyin bo'lmadi. Koreya Respublikasidan kelgan o'qituvchilar imtihonni olishdi va ular tekshirishib, hamma imtihonlarim shaffof o'tdi. Talabalikka tavsiya etildim. Bolaligimdan fizika va matematika fanlariga qiziqishim sababli aynan shu sohani tanladim va hozirda olib borilayotgan darslardan juda ham mamnunman. Ayniqsa professor o'qituvchilarimiz juda ham malakali va tajribali. Bizning mutaxassis fanlarimiz elektrotexnika va kompyuter injenering, ya'ni dasturlash fanlarini chuqur o'rganamiz. Kelajakda o'z kasbimda yetuk mutaxassis bo'lib, O'zbekiston ravnaqiga o'z hissamni qo'shmoqchiman. Universitetning elektrotexnika va kompyuter muhandisligi fakultetida talabalarga elektron qurilmalar va materiallar, multimedia tizimi va tarmoqlari, mikroto'lqinli radioaloqa, kompyuter va avtomatik boshqaruv tizimlaridan saboq beriladi. Talabalarning ilmiy tadqiqot olib borishi uchun ham kerakli sharoitlar yaratilgan. Koreya Respublikasidagi AJOU universiteti Samsung yarim o'tkazgichlar sanoati markazi bo'lgan Suvon shahrida joylashgan bo'lib, muhandislik hamda axborot texnologiyalari sanoatiga kadrlar tayyorlovchi taniqli ta'lim muassasasi hisoblanadi. Axborot texnologiyalarining rivoji mamlakat taraqqiyotida katta ahamiyatga ega. Fakultetimiz talabalari o'qish davomida sxemalash nazariyasi, elektrotexnika muhandisligida dasturlash aloqa tizimlari, ularni avtomatik boshqarish, sun'iy aql va yarim o'tkazgichlar muhandisligi singari fanlarni chuqur o'zlashtiradi. Maqsadimiz elektrotexnika va kompyuter muhandisligi yo'nalishlari bo'yicha yaxshi bilim va mahoratni egallagan, yetakchilik qobiliyatiga ega bo'lgan tashabbuskor kadrlarning yangi avlodini tayyorlashdan iborat. Fakultet talabalari o'z bilimlarini amaliy ishlar orqali namoyish etadi. Universitetda talabalarning tashabbuskorligi qo'llab-quvvatlanadi. Men AJOU universitetiga o'qishga kirganimdan keyin birinchi qilgan ishim AJOU universitetini veb-sayti bo'ldi. Bu veb-sayt universitetimiz haqida batafsil ma'lumot beradi. Ish jarayonlari, yangiliklar, bo'lib o'tgan tadbirlar. Keyin hozirda AJOU universitetida nechta talaba bor, nechta guruhdan iborat, nechta yo'nalish bor. Shular haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, bu news, ya'ni yangiliklar sahifasi. Bu yerda universitetimizda har kun bo'ladigan yangiliklar qo'yib boriladi. Bizda professor, o'qituvchilar haqida ma'lumotlar olishingiz mumkin. Undan tashqari, hozirda AJOU universitetida nechta talaba bor?
nechta yo'nalish va nechta guruhdan tashkil topganini haqida hamma batafsil ma'lumotlar bor. Men o'zim hozirda AJOU universitetini student union a'zosiman, IT manager bo'laman. Hozirda o'zimni IT klubim bor. Qo'limdan kelgancha bor bilimimni o'zimni do'stlarimga, kursdoshlarimga bilim beryapman. Kelajakda kuchli IT jamoa bo'lish niyatimiz bor. Men elektrotexnika fakultetini tanlashimdan maqsad hozirgi kunda bizani davlatimizda umuman butun dunyoda kompyuter muhandisligi bo'yicha yetuk mutaxassislar kam bo'lgani uchun men shu sohaga qiziqishim ortib shu sohani tanlaganman. Hozir bizga Python dasturlashtirilib o'rgatilmoqda. Bu Python dasturlashtirilni o'rganayotganimizga endigina to'g'ri bo'lgani bilan biz o'zimiz o'quvchilar mustaqil ravishda yangi dasturlar, har xil o'yinlar ko'ngilochar narsalar yaratish boshladi. Shu sohani rivojlantirib, ko'p tarmoqli korporativ kompaniya ochishni o'z oldimga maqsad qildim. Buning uchun bor kuchim bilan harakat qilib, mehnat qilib, mana shu bizga berilayotgan ishonchni oqlashga harakat qilamiz va uddasidan chiqamiz. Toshkent shahridagi AJOU universiteti tashkil etilgan qurilish muhandisligi fakulteti yirik inshootlarni loyihalashtirish, qurish va ishga tushirish yo'nalishida qurilish muhandislarini tayyorlovchi dastlabki fakultet hisoblanadi. Ayni paytda ushbu fakultetda 140 nafar talaba tahsil olmoqda. Biz ko'priklar, elektr stantsiyalari, aeroportlar va dengiz portlari kabi inshootlarni qurish uchun mutaxassislarni tayyorlaymiz. Bunday inshootlarning barchasi yirik va murakkab tuzilmalardan iborat. Qurilish dizaynini yaratishda inshootning tabiiy ofatlar, kuchli shamollar, toshqinlarga qarshi xavfsizlik darajasiga katta e'tibor qaratiladi. Talabalarga qurilish obyektiga ta'sir ko'rsatuvchi kuchlar va ularga nisbatan obyektning reaksiyasini tekshirish, tahlil qilishni o'rgatamiz. Shu sababli muhandislik mexanikasi, statistika, dinamika, qattiq jismlar mexanikasi, suyuqliklar mexanikasi kabi mexanikaga oid darslarni o'qitamiz. Yuqori bosqich talabalariga qurilish muhandisligiga oid fanlar o'tiladi. Men O'zbekistonda birinchi marta Civil System Engineering fakulteti ochilayotgan haqida eshitdim va shu sohaga qiziqdim. Imtihonlar asosiy ikkita fanda bo'ldi, matematika va fizika. Matematika fizika bu sohani asosiy fani hisoblanadi, shuning uchun shu fanlardan imtihonlar bo'ldi. Kelajakda katta-katta nufuzli kompaniyalarda ishlash va o'zimni loyihalarimni taqdim etishni maqsad qildim. Qurilish muhandisligi fakultetida yirik-yirik inshootlar, suv inshootlari, gidroelektr stansiyalari, katta yo'llar, mostlar qurilishini loyihalashtirish amalga oshiriladi. Buning uchun albatta yetarli bilim va ko'nikma tajribalarga ega bo'lish kerak. Bu albatta dars jarayonlarida yig'ib boriladigan ko'nikmalar hisoblanadi. Mexanika darslari, fizika, matematika darslari o'tilishi aynan bizning mutaxassisligimizda kelajakda yurtimizda naf tegadigan katta-katta inshootlar qurilishiga aynan biz yoshlar sababchi bo'lishimiz uchun yordam beradi. Dunyoning ko'zga ko'ringan universitetlarini bitirib, doktorlik dissertatsiyalarini yoqlagan professorlardan dars olish talabalar uchun juda yaxshi deb o'ylayman. Men kelajakda AJOU universitetining diplomini qo'lga kiritgandan so'ng albatta birinchi navbatda yurtimizda dunyoga ko'z qiladigan, odamlarga naf tegadigan inshootlar, yo'llar qurishdi, manzillar qurishdi rejalashtirganman. Toshkent shahridagi AJOU universitetida talabalarning o'zini o'zi boshqarish jamiyati, talabalar uyushmasi, student union tashkil etilgan. Mazkur uyushma talabalarni ijtimoiy himoya qilish, iqtidorini namoyish etish uchun ularga keng imkoniyat yaratish, yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashni maqsad qilgan. Talabalarni bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida biz bir qancha to'garaklar tashkil qilinganmiz. Har qanday talabani shaxsiy qiziqishdan kelib chiqqan holda tashkil qilingan to'garaklar, ya'ni kimdir ingliz tili to'garagiga, kimdir texnik to'garaklarga, kimdir sport to'garaklariga, yana kimdir teatr to'garaklariga, yana kimdir radio guruhlariga qatnashadi.
Bularda natija sifatida har xil tadbirlarimiz, Navruz tadbirimiz, Karislar sallol bayramlarida o'z chiqishlari bilan qilgan ijodlari va ijod mahsulotlarini ko'rsatib namoyish qiladi. Bunda talabalar faqatgina o'z qilgan ishlaridan zavqlanadi. Kelajakda universitetimizga kadrlar tayyorlash maqsadida biz olimpiada tashkil qilmoqchimiz, aynan fizika, matematika, ingliz tili bo'yicha va ular juda katta rag'batlantirish maqsad tuzilgan. Maqsad nima? Shu chekka hududlarda ham shu sohaga qiziqadigan o'quvchilarni universitetga jalb qilish va shu orqali yuqori malakali kadrlar tayyorlash bosh maqsad qilib olingan. Ushbu universitetda talabalarga amaliy va nazariy bilim berilishi bilan bir qatorda jamoada ishlash ko'nikmalarini shakllantirishga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Universitetimizda talabalar uchun tashkillashtirilgan turli xil klublar faoliyat yuritmoqda. Shuningdek, faqat klublar bilan cheklanmagan holatda darslar davomida ham guruhlarga, ya'ni jamoalarga bo'lingan holatda loyiha, taqdimot va shunga o'xshash jamoaviy vazifalarni birgalikda bajaramiz. Misol uchun, ingliz tili fanidan har hafta oxirida o'z jamoalarimiz bilan tayyorlagan loyihalarimizni taqdim etamiz. Bizda o'z student union a'zolarimiz bor. Universitetdagi eng faol o'quvchilarni ushbu unionimizga qabul qilamiz. Barcha talabalarning o'z vazifalari bor. Men o'z klubimni tuzdim, ya'ni media klubimni tuzdim. Bu yerda media klubning asosiy vazifalari universitetdagi ta'lim jarayonidan tashqari bo'lgan o'quvchilarning vaqtini chog' o'tkazish, ya'ni har xil tadbirlar o'tkazish, har xil sport o'yinlarini o'tkazish shu bizning vazifalarimizdan biri bo'ladi. Media klubimizning ichida o'z radioyimiz bor. Universitetda bo'layotgan barcha yangiliklar, xabarlarni biz shu radio orqali universitetdagi xodimlar va o'quvchilarga yetkazamiz va talabalarning kayfiyatini yanada ko'tarishga harakat qilamiz. Media klubning asosiy maqsadi talabalarning taklif va istaklariga ko'ra institutda yanada yangiliklarni kiritish va talabalarni darsdan so'ng o'zini vaqtlarini maroqli o'tkazish bilan shug'ullanamiz. Turli xil freshman masalan tadbirlari va turli xil ajoyib tadbirlarni o'tkazish uchun biz shu ishlarda mas'ul xodim hisoblanamiz. Ayni paytda Toshkent shahridagi AJOU universitetiga 2021-2022 o'quv yili uchun qabul jarayoni boshlangan. Toshkent shahridagi AJOU universitetiga dastlabki qabul 2020-yilning oktyabr-noyabr oylarida boshlandi va bu qabulimizga dekabr oyida imtihon o'tkazdik. Prezident qaroriga muvofiq biz Toshkent shahridagi AJOU universitetiga 420 nafar talaba qabul qildik. Bu 20-21 o'quv yili uchun. Hozirda bu talabalarimiz subsidiya asosida ta'lim olib kelmoqda. 2021-2022 yilgi o'quv yiliga qabulimiz uchun hozirda ikkita bosqichdan iborat qabul jarayoni boshlandi. Birinchi bosqichimiz 5-apreldan 21 mayga qadar, ikkinchi bosqichimiz esa 1-iyundan 15-iyulga qadar bo'lib o'tadi. Imtihonlarimiz birinchi bosqichniki 6-iyun, ikkinchi bosqichniki esa 25-iyulda mo'ljallangan. Ikki bosqichli qabul deganda bu bitta abituriyent ikki marta imtihonga kiradi degani emas. Ya'ni birinchi bosqichdagi ro'yxatdan o'tgan abituriyent faqatgina 6-iyunda imtihonga kiradi va ikkinchi bosqichda ro'yxatdan o'tgan abituriyent faqatgina ikkinchi bosqichni imtihoni, ya'ni 25-iyuldagi imtihonga kiradi. Imtihon ikkita fandan bo'lib o'tadi. Ingliz tili va matematika fanlaridan. Test savollari albatta ingliz tilida. Koreya Respublikasidagi AJOU universiteti xodimlari tomonidan tuzilgan va ular tomonidan o'tkaziladi. Imtihon natijalari ham Koreya qabul komissiyasini javobiga qarab e'lon qilinadi. E'tiborli jihat shundaki, universitetda o'qishni istagan talabalar uchun davlat ko'magi ta'sis etilgan. Unga ko'ra talaba tomonidan shartnomada ko'rsatilgan to'lovning bir qismi amalga oshiriladi xolos. Hukumatimiz tomonidan juda ham katta imtiyozlar berilyapti abituriyentlarga. Ya'ni 52 million so'm kontrakt summasi bo'lsa, shuni 45 million so'mi hukumatimiz tomonidan subsidiya sifatida taqdim qilingan. Bu shu sohadagi kadrlarni, mahalliy kadrlarni yetishtirishga bo'lgan juda ham katta rag'bat hisoblanadi. O'qishni tugatgandan keyin O'zbekiston hududida 3 yil ishlab berish
şartı bilan. Bu subsidiyalar kelajakda har birta chiqayotgan shu kadrimiz shu vatan ravnaqiga, shu vatanni shu sohasini rivojlantirishga o'z hissasini qo'shadi degan umiddamiz. Ayni paytda maktab, litsey va o'rta maxsus o'quv yurtlarida o'qish jarayoni davom etmoqda. Xo'sh, Toshkent shahridagi AJOU universitetiga hujjat topshirish qay tarzda amalga oshiriladi? Toshkent shahridagi AJOU universitetiga hujjat qabul qilish uchun abituriyentlar tomonidan atigi 3 ta hujjat talab etiladi. Bu pasport asl nusxasi, 1 dona elektron rasm va attestat yoki kollej litseyini bitirganligi to'g'risida diplom ilovasi bilan kerak bo'ladi. Hozirda biz 21-22 o'quv yili uchun hali maktabni yoki kollej litseyini bitirmagan abituriyentlarni ham qabul qilmoqdamiz. Bular qabul qilish jarayonida attestat, ya'ni o'qish joyini bitirganligi to'g'risida guvohnomaning o'rniga o'qiyotganligi haqida ma'lumotnoma taqdim qiladi va shu ma'lumotnoma asosida hujjat topshirishga muvaffaq bo'ladi. Birinchi bosqichimiz 21 mayga qadar hujjat topshirishga ulgurmay qolsa, ikkinchi bosqichda, ya'ni 1 iyundan boshlab o'z hujjatlarini topshirishlari mumkin bo'ladi. Universitetga hujjat topshirish onlayn tartibda bo'lib o'tadi. Lekin biz abituriyentlarga yanada yordam sifatida universitet huzurida qabul komissiyasini tashkil qildik. Bu qabul komissiyasi onlayn topshirishga imkoniyati bo'lmagan abituriyentlar uchun xizmat ko'rsatadi va abituriyentlarni registratsiyadan o'tkazib berishadi. Va shuningdek, abituriyentlarga o'qishga kirish masalalari bo'yicha turli xil maslahatlarni berib kelmoqda. Mening ismim Arapova Pokiza, men 34-chi maktabi 11-chi sinf o'quvchisiman. Men Toshkent shahridagi AJOU universitetini talabasi bo'lishga ahd qildim. Shu o'rinda 2021-2022 o'quv yili uchun universitetning qabul kvotasi xususida ham to'xtalib o'tsak. 21-22 o'quv yili uchun 420 ta subsidiyalik joy belgilangan, ya'ni 420 ta nafar talabamiz davlat tomonidan beriladigan subsidiya asosida qabul qilinadi. Undan tashqari, bu yildan boshlab biz xorijiy talabalarni ham qabul qilishni boshladik. Xorijiy talabalarga qo'yiladigan talablar juda ham oddiy. Kerakli hujjatlarni taqdim qilishadi va imtihonsiz sentyabrdan o'z o'qishlarini boshlashlari mumkin bo'ladi. Hozirda abituriyentlar ko'pchiligi ingliz tilini bilish darajasiga ega sertifikatlari bor, ya'ni IELTS sertifikatlari. Agarda O'zbekiston Respublikasi fuqarosi abituriyent IELTS sertifikatiga 5 va undan yuqori ballga ega bo'lsa, ingliz tili imtihonidan ozod etiladi. Xorijiy fuqaro esa IELTS bilan to'g'ridan-to'g'ri imtihonsiz kiradi o'qishga. Agar IELTS taqdim etilmasa, Koreya xodimlari bilan birgalikda ingliz tilini bilish darajasini aniqlash uchun suhbat bo'ladi. Agar O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi bor abituriyentlarimiz subsidiyalik joyga kira olmasa, bizni asl kontrakt narximizda o'qishlari mumkin bo'ladi. Bu 52 million so'mni tashkil etadi. Xorijlik talabalarga subsidiya belgilanmagan, ular asl kontrakt summasi 5000 AQSh dollari miqdorida to'lab o'qishlari mumkin bo'ladi. Universitetning hududida o'zining yotoqxonasi, o'zining oshxonalari mavjud. Biz abituriyentlarimizga universitet hududida yotoqxonalarni taqdim qilamiz. Universitetga nafaqat mamlakatimiz abituriyentlari, balki xorijliklar ham hujjat topshirish istagini bildirmoqda. My name is Dara Jahushafat King. Ismi sharifim Dara Jahusha King. Nigeriya fuqarosiman. O'zbekistonda biznes faoliyati bilan shug'ullanayapman. Janubiy Koreyadagi AJOU universiteti dunyodagi nufuzli universitetlardan biri hisoblanadi. O'g'lim Toshkent shahridagi AJOU universitetining elektrotexnika va kompyuter muhandisligi yo'nalishiga o'qishga kirish istagini bildirdi. Shu sababli universitet, undagi sharoitlar bilan tanishish uchun keldim. Muassasa binosini ko'zdan kechirar ekanman, bu yerda sifatli ta'lim olish uchun barcha sharoitlar yaratilganiga guvoh bo'ldim. Dars jarayonlari menga manzur bo'ldi. O'g'lim aynan shu ta'lim maskanida o'qishini va malakali mutaxassis bo'lib yetishishini istayman.
Toshkent shahridagi AJOU universiteti o'z faoliyatini boshlagandan buyon hali ko'p vaqt o'tgani yo'q. Lekin shunday bo'lsa ham universitetga sayohatimiz davomida yoshlarimizda arxitektura, qurilish muhandisligi, elektrotexnika sohalariga nisbatan qiziqish yuqori ekanligiga guvoh bo'ldik va ular ushbu yo'nalishdagi bilimlarni katta qiziqish bilan egallamoqdalar. Umid qilamizki, universitet bitiruvchilari tomonidan yurtimiz ko'rkiga ko'rk qo'shuvchi ulkan inshootlar barpo etiladi. Muhtaram muxlis, siz yana qaysi oliy o'quv yurti haqida ma'lumot olishni istaysiz? Bu haqda albatta bizga xabar bering. Ko'rsatuvimizning kelgusi sonida uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.